3 yıldan beri şikayetlik bana kıraş geliyor bu yoldan beri yüzüne. İki kona evim var. Satan isem oğullarım kıyırgı yaşay dedim. Satılma yapım. Ondan başka her gün öyde kaldır olamam. İlişkin onun kumarsı. Nikohdan ajralganlik haqida guvohnoma. Hı hı. Shu ham kerakmi? Bu yordam so'rab yana qayergadir murojaat qilganmisizmi? Yordam so'rabmi? Hı hı. Hokimiyat biladi. Mahalla biladi. Yordam bo'lganmi yo'qmi? Yo'q. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari, psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 5200, 99lik kod bilan 406 0080. Manzil Farg'ona viloyati, Toshloq tumani. Assalomu alaykum, Oxunov. Oxunov TV. Oxunov TV ko'rsatuvi. Kuzatuvchilariga. Kuzatuvchilari, sizlardan iltimos qilaman. Men 3 yildan beri jigar sirrozman. Ikkita farzandim bor. Yotmagan joyim, davolanmagan joyim qolmadi. Iltimos, yordam beringizlar. Bollarım hali kichkina. 90'a kirgan onam bor, hech kimim yo'q. Qarovchim yo'q. Hali o'g'lim kichkina. 3 yildan beri kasallik bilan kurashib kelyapti. Yordam beringizlar. İki kona evim var. Satayım isem oğullarım kıyırgı yaşay dedim. Satılma yapım. Üç yıldan beri ben yatıpım. Muhtacım kaldım. Yardım verinizle ıttımaz. Allah yoluna. Minden kaytmaz, Allah'tan kaytar. Kıvallar malı yiyor. Onam 90'a kırgın. Bana tigen, yardım suretigen hiç kimim kumardı. Yig'lamang, xola, ana shu ko'tarib xola. Ikkita bo'lib kim boqadi meni? Bo'l, xola, bo'ldi, yig'lamang, endiqa. Yig'lamang, gapirmayman. Qog'ozlar endiqa qayerga uchrashtirgansizlar, tanishtirib olsak. Barsaga Toshkentga yotdim. Dinoga yotdim, Surxondaryoga. Undan tashqari her gün öyde kaldır olamam. İlişkin onun kumardı. Ballarım genel topu bir almaya kaldım. Mecbur buldum. Ayıp
Bo'ldi, bo'ldi, xola, bo'ldi, bo'ldi, ketdi. Tanishtira olasizmi qog'ozlar bilan? Qayerdagi Toshkent. Yunusobod rayoni Dehqonobod deganmi? Dehqonobod. Toshkentda yotgan nimada ana ona virusologiyada. Aha. Virusologiya. Mana hujjati. Keyin sertifikat. Bu boshqa ekan. Bu boshqa to'g'rimi bu? Ajrashganligi. Sen yaxshi bilasan-ku. Ya ajrashgan to'g'risi ham kerakmi? Ha, ajrashganligi to'g'risida qog'ozmi? Ha, mana svedichenstvo eto guvohnoma, sertifikat ekan bu. Ajrashganlik. Nikohdan ajralganlik haqida guvohnoma. Aha. Shu ham kerakmi? Ha, bo'ladi. Qarmoqda hech kim boquvchi yo'q ham bularda? Yo'q. Yo'q-da. Mana uni ham qo'yyapman. Nikohdan nima ajralganlik o'rtaga guvohnoma. Pasportlari? Bu pasporti, mana o'zini fuqarolik pasporti, Rasulova Kenjagulni. Bunisi pensiya guvohnomasi. Oy-moy oladiku nogironlik nimasi. Qancha chiqadi pensiyasi? Nafaqa puli. Har oyda 500 dollar. Yo, 500. 600 ming. Ha, 600 ming oladi. Bo'ldimi? Bu tomografiya rentgen nimalari, qog'ozlari, jigarimni rentgen qilgan. Endi biroz xulosalari bor bu yerda. Rentgen endi mana jigarni olganda kasalliklarni aniqlash uchun. Qanday kasallangan jigarlar? Bu yordam so'rab yana qayergadir murojaat qilganmisizlar? Yordam so'rabmi? Hokimiyat biladi. Mahalla biladi. Yordam bo'lganmi yo'qmi? Yo'q. Bo'lmagan yordam. Lekin ular mana bayonchaga yotdi yaqinda, mana uyga chiqishdan oldin o'tganatda hokim yordamchisi keldi, mahalladan keldi. Bir to'rt kishi keldi-da, ular keyin bu intervyu oldilar. Bu kishidan, singlimizdan, kasallangan singlimizdan oldi. Gapirib berdi, qachon kasal bo'ldi, qayerlarga uchrashdi, qayerlarga yotgan namozini aytdi. Menga yordam beringlar dedi singlim aytdi. Pulim yetmaydi dedi, bolalarim yosh. Uyimni sotolmayman, menga shu xalq yordam bersin deb iltimos qilib shu odamlar hokimiyatdan kelgan odamlarga mahalladagi odamlarga aytdi. Sizlar ham dedi menga yordam beringlar ozroq bo'lsa ham. Ana shu Toshkentga yuboringlar dedi pul yordam berib dedi. Lekin mahalla bilan shu hokimiyatga aytdik. O'zi intervyu berdi. Undan tashqari ijtimoiy tarmoqqa, sanitga bo'lantaga. Yo'q, hech qanday tarmoqlarga bizlar. Sizga birinchi uchrashuvimiz shu siz bilan bo'ldi. Birinchi uchrashuv. Shu Oxir TV ga murojaat qilyapmiz. Yordam berishsa, butun O'zbekiston xalqidan iltimos qilib so'raymiz. Shu singlimizga yordam bersa, yordamchisi yo'q, bolalari yosh. Opa-ukalari ko'p yordam berdi, mana ukollariga yordam berdi. Qarab o'tirgan yo'q, ular ham yugurdi. Rahmat shularga ham. Bolalarning rohatini ko'rsin. Endi bunga operatsiya degani uchun vrachlar endi operatsiyaga o'zlaring bilasizlar, summasi katta, miqdori, pul miqdori kattaroq ukollardan ko'ra. Shunaqa. Yetmaydi. Ishlamasa, ikkita bola ishlamasa. Hay, mana endi mana odamlarni qo'shgan puli ham chiqmaydi-da operatsiya pulini miqdori chiqmaydi-da. Operatsiyaning narxi kattaroq. Shunga endi mana shu Oxir TV kuzatuvchilar televideniyasiga murojaat qilyapmiz. Televideniya emas-a? Yo'q, bu YouTube kanal. Ha, YouTube kanaliga murojaat qilyapmiz. Butun O'zbekiston xalqiga iltimos qilamiz. Shu singlimizga yordam bersin. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytar. Bir kun bu ham sog'ayib ketsa, buni ham mana shunday xayr ihson qiladi kasal odamlarga. Nasib bo'lsa inshaalloh. Bolalarning baxtiga sog'ayib ketsin. Mana onasi qari har kuni yig'lab o'tiribdi. Opalari yordam beryapti kelib, yotib ketishyapti. O'chit bilan xayr, odironni qarashyapti, ular ham qarab o'tirgan yo'q. Hamsiyalarimiz ham chiqayapti, hammasi yaxshi. Endi nima deymiz, endi biz shu xalqdan so'raymiz shu, yordam bersalardan shu singlimizni shu jigar kasalidan chiqarib olsa, iltimos qilardi. Xudo xohlasa xalqimiz yordam qiladi. Nasib. Inshaalloh. Alloh ularga ham mukofoti bo'lar, nasib bo'lsa. Bizga mana shu singlimizga yordam bersak, Alloh mukofoti hammaga bo'ladi. Xayr ihson bergan inson hech qachon Alloh qurib qo'ymaydi.
Şimdi bolların rahatını ko'radi, umri uzoq bo'ladi. İnşallah cennette, cennette veda kıyan peygamberimiz benim bilan qo'shni bo'ladi. Bitta kasalga qaragan juda katta bu savob bo'ladi. Shuning uchun bütün şu O'zbekiston xalqidan so'rardik, iltimos qilishib, singlimizga yordam beringlar. Shu kasallikdan chiqib ketsin, bolalarni baxtiga sog'ayib ketsin, onasini baxtiga sog'ayib ketsin. İnşallah. Sog'ayib ketsa bu ham narsa bo'lsa qo'ldan kelguncha yordam bergan xalqqa bu ham yordam beradi, savob ishlar qiladi nasib bo'lsa inshaalloh. Rahmini yesin Allohim, o'zi qo'llab-quvvatlasin, rahmini yesin.